أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Yuqorqi sifatlarning egisi bo'lgan taqvodor kishilar Allah ato qilgan hidoyat nuri soyasida Allohning to'g'ri yo'lida mang'uchilar bo'lib, ular haqiqatan maqsadiga erishguchi va o'zlari qochgan narsaning yomonligidan qutulguchi kishilardir. innallazina kafaru sawa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. Ey Peygamber! Sana Rabbin tarafından nazil kılıngan hakikatini kabul kılıştan baş tartıp, onu inkar kılgan bir bilek kafirlarını Allah'ın azabından agahlandıramsan, ya ki agahlandırmamsan, ular üçün bəribirdir. Çünkü ular çoğunçılık kılıp ve haddidin eşip, özlerinin batıl itiqadıga çin eslip alganlıktan hergiz iman etmeydi. Ular küfrliki, tuzkorliki ve hakikat özlerge enik bolgandan keyinmi, azgınlıqada çin turib alganlıqı sebeplik Allah ularning dillerini, anlaş kabiliyetini piçetlip etdi. Ve ularning görüş kabiliyeti üstüdümü bir türlük perdi var. Şuna ular hidayet tapalmaydı. Ularga dozaqda qattiq azab var. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. Bazı kişiler müminler bilen kafirlarning o'ttirisida qaysiga tava bo'lishni bilolmay gangirab yuradigan bo'lib, ular dal munofiqlardir. Munofiqlar ig'izlarining uchida Allohga va oxiratga iymon etdik deb qo'yib, dilida ishonmaydigan aldamchilardir. O munofiqlar nadonligidan og'zida iymon etib qo'yib, dilida kufrini yushirish orqali Allohni va mu'minlarni alday olamiz deb o'ylaydi. Amma ular faqat o'zlarini aldaydi. Chunki ularning bu aldamchiligining ziyni o'zlariga bo'ladi. Ular intayin nadonligi va ichki dunyosining buzuqligidan o'zini o'zi aldayotganligini his qilmaydi. Ularning qalbida shak va buzuqlik bor. Allah ularning qalbidagi shakni texmo ziyoda qilyapti. Ularga yolg'onchiligi va munofiqligi uchun to'limi alamlik, to'limi qattiq azob bor. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ. أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ الْمُفْسِدُونَ وَلَكِنْ لَا يَشْعُرُونَ. Ularga küfri ve günah ma'siyat bilen yeryüzüde buzg'unchilik qilishdan, müminlarning sirlarini oshkorlab qo'yib, ularga ziyonkashlik qilishdan va kofirlarning tarafdori bo'lishdan yenish haqida nasihat qilinsa, ular yolg'ondan. Biz faqatla isloh qilguvchimiz deyishidi. Bilinglarki, ularning yolg'ondan isloh davolgan narsasi buzg'unchilikning dal o'zidir. Ammo ular o'zlarining nodonligidan va johilligidan buni his qilmaydi. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ السُّفَهَاءُ وَلَكِنْ لَا يَعْلَمُونَ. O münafıqlarga sizlermi sahabelerdik ve hakiki müminlerdik dilinglar, tilinglar ve ameliyatinglar bilen iman etinglar deyilse, ular talaş tartış qilishib,
Biz aşu aqlsiz kishilar iymon etgandek iymon etamdiq. O chaqda biz aqlsizlikda ular bilan o'xshash bo'lib qolmamdiq, deydi. Allah ularga radiya berib mundaq deydi. Agah bulunglarki, aslida aqlsiz kishilar ulardır. Lekin ular bilmaydi. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قالوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. O münafıqlar müminler bilen uçraşqan çağlarida biz sizlarga o'xshashli iman etdik deydi. Ammo ular müminlerden ayrılıp özlerining Allohga osilik qilgan katta boshlarning yaniga borgan chaqlarida bo'lsa, ularga özlerining kafir ekanligini va kufrdan yonmaganligini, faqatli müminlarni ko'zga ilmaganlikdan ularni masxir qilib shundaq deb qo'yganligini aytishib, biz rastulloh sizlar bilan billa, biz ularni masxir qilyapmiz xolos deydi. Allah ularga bu masxirining jazosini chuqum tatitidi. Shunga ularning ozg'unlikqa texmi chunqurib ketishi, texmi gangirishi uchun ularga muhlat beradi.